Onam yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? 2 daqiqa suhbatingizni olaman, maylimi? Qalaysiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi rahmat. Charchab qolmayapsizmi? Qayerdan keldingiz? Bog'dat rayonidan. Bog'dat rayonidan. Bu Doktor Ali salomatlik markaziga birinchi marotaba kelishingizmi? Xo'jayinim deb keldim. Avval Doktor Ali shifobaxsh mahsulotlaridan iste'mol qilarmidingiz yo birinchi marotabami? Birinchi marotaba. Sizga kim tavsiya qildi buni? Menga bitta uyimda qiz ishlaydi. Kecha kuni o'sha qiz xo'jayinini davolatgan ekan, oyog'idan shifo topgan ekan. Kecha eshitdik-ku, baqa qarab keldik. O'sha qizni tavsiyasi o'laroq yugurib kelyapsiz bu yoqqa. Shoshilib kelyapsiz. Xo'sh demasa, o'zi nima kasallik bo'yicha tashrif buyuribsiz salomatlik markazimizga? Menga asablardan asab kasallik. Men o'sha dorilarni yozib berdim. Hozir mana shu mahsulotlar siznikimi? Meniki shular. Xo'jayinimga ordiq davolatgan. Tushunarli. Mana hozir salomatlik bog'imizga tashrif buyurib aylanib chiqdingizmi? Aylanib. Bu joylarimiz haqida qanaqa fikrga egasiz? Juda yaxshi, voy, rosa ham zo'r yoqdi menga. Juda yaxshi. Bularni ichib bo'lsa yana kelaman. Xudo xolasa. Demak, bu mahsulotlarimizni iste'mol qilganingizdan keyin, ijobiylikni his qilganingizdan keyin siz bilan yana bir intervyu o'tkazamiz. Necha yoshdasiz hozir? 62-yilmanda, 64 bo'laman, 60 shunaqa. Bor bo'ling har doim. Salomat bo'ling. Rahmat suhbat uchun.